Obunachilar, hammaga assalomu alaykum. Jdanov Serg'ayrat tomonda yangi uy joylar bor, bilsalaring, Jdanovda. Olmazor ko'chada. Mana shu uy joyimiz shu yangi uy joyda. Sotiladi, срочно 45 ming dollar deyilyapti, yana ham kelishasizlar. Uyning holati juda ham go'zal. Yevro remont qilingan hamma xonalarigacha. 4 xonadan iborat 6 sutokli joy. Quyosh panellariga o'rnatilgan xonalar вообще klass xonalar, klass, просто maza qilasizlar. Savdosini qilinglar, telefon qilinglar, egasiga faqat Telegram orqali telefon qilinglar yoki Telegram orqali yozinglar. Chunki telefon ishlamaydi. Menimcha safarda biz ham Telegram orqali gaplashyapmiz. Kimga qiziq bo'lsa, tepadagi nomerlar, telefon qilinglar, savdosini qilinglar. Kimdir mana shu uyda maza qilib yashaydi. Hurmatli obunachilar, like, kommentariy, podpiska, obuna ham bo'lib qo'yinglar, ey. Xudo xolasa bundan zo'r uylar chiqadi. Bu uyimiz 45 ming dollar degan bilan, bu Toshkent narxi emas. Kelishsalaring bo'ladi. 500, 450, 470 atrofida olsalaring bo'ladi. Uylarning narxi mana shunday bo'lib turibdi hozir. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilasizlar. Yana ham bizni kanalda Abdushu podpiska qilib turinglar, bundan zo'r uylar.